Eng ko'p musibatga uchraydiganlar bular payg'ambarlar. Tarixni bir o'qing. Muhammad alayhissalom va u kishining ashobi, ummati bugungi kunga qadar keladigan 14,5 asrdan beri kelayotgan ummat. Biror bir ummat yo'qki, payg'ambar ko'rgan musibatni ko'rsa. Mana shu yerda shuncha odam o'tiribsizlar, namoz o'qiyapsizlar. Qaysi biringizni ustingizga namoz o'qiganligingiz uchun axlat ag'darilgan? Ayting. Bormi oranglarda? Qaysi biringiz musulmon bo'lganingiz uchun toshbo'ron qilindingiz? Badanlaringizdan qon oqib, oyog'ingiz, oyoq kiyimingiz qonga to'lib chiqib ketdi. Kim bor? Dunyolarga sig'may ketdilar musibatlar, yog'im yomg'ir ostida. Rasululloh dunyoga sig'may qoldilar. Toifdan qaytdilar. Bu musibat nima, bu ko'rgulik? Uylariga kirgilar kelmadi. Xatimni ichida qolib ketdilar. Yarim aylana devor bor Ka'batullohni. Ana o'sha kecha keyin Isro va Meroj voqeasi bo'lgan. Ya Rasululloh, mana sizni martabangiz. Bir kechada Aqsoga bordilar, butun payg'ambarlar jamoasiga imom bo'ldilar. Ular yerda qolgan hollarida osmonga ko'tarildilar, Merojga. Sabr qildilar, sabr qildilar, sabr qildilar. Sabrning ketida mana shunaqangi bir izzat, ikrom Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ko'rsatildi.